أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Biz ularga, yani kuffarlarga periştilerini düşürgen, ölüklerini ular bilen sözleştirgen. Biz hemmi nersini ularning aldığı yığıp bergen. Yani ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan taqdirdimi Allah xolimig'icha ular iman etmaydi. Lekin ularning to'lisi buni uqmaydi. Shuningdek, yani bu mushriklarni sana düşman qilgandek, insonlar va jinlarning shaytonlarini har bir payg'ambarga düşman qildik. Ular aldash uchun sherin so'zlar bilan bir-biriga vasvas qiladi. Agar Parvardigoring xolisa, ular bu ishni, yani payg'ambarlarga dushmanlikni qilmaydi. Ularni o'zlari tuzgan hili mikrlari bilan qo'yib bergin. Allah sana ularga qarshi yordam berdi. Oxiratga iymon etmaydiganlarning dillari ularning sherin so'zlariga moyil bo'lsin. Uningdan xursand bo'lsin va ular qilayotgan gunohlarni bularmi qilsin deb vasvas qiladi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Allah sizlarga ro'shan kitob nozil qilgan tursa, oramizdagi ixtilofni hal qilish uchun Allohdan g'ayri hukm qilguvchini talab qilamdim. Biz kitob ato qilganlar, yani Yahudilar va Nasaralarning o'limalari uning, yani Qur'onning Parvardigoring tarafidan nozil qilingan haq kitob ekanligini biladi. Sen hargizmi shak qilg'uvchilardan bo'lmag'in. Parvardigoringning so'zi nihoyatda rostdir, nihoyatda to'g'ridir. Uning so'zini o'zgartiradigan hech kishi yo'qdir. Allah bandalarning so'zlarini anglab turg'uchidir. Ahvolini bilib turg'uchidir. Agar sen yer yuzidagi ko'pchilik kishilar, yani kuffarlarga itoat qilsang, ular seni Allohning yo'lidan ozdirdi. Ular faqat gumong'ili agishidi. Ular faqat yolg'onni so'zlaydi. Ey Muhammad, sening Parvardigoring o'zining yo'lidan ozganlarni haqiqatan obdan biladi. To'g'ri yo'l topganlarni obdan biladi. Allah'ның oyatlariga iman keltirguchi bo'lsanglar, Allah'ның ismi aytilib bo'g'izlangan hayvonlarni yangla. Zururiyat bo'lmag'icha yeyish harom qilingan narsalarni Allah sizlarga ochiq bayon qilgan tursa, Allah'ның ismi aytilib bo'g'izlangan hayvonlarni nimishqi yemaysizlar? Nurg'un kishilar nafsi xohishiga agishib, bilmasdan başqalarını haqiqatan ozdirdi. Şübhəsizki, senin Parvardigoring shar'iy dalilsiz halol, harom deb haddidan oshquchilarni obdan biladi. Oshkora va yo'shirin gunohlarni tark etinglar. Şübhəsizki, gunoh qilg'uvchilar o'z qilmishlari tufaylidan oxiratda jazoga tortiladi. Ey mu'minlar, Allah'ның ismi aytilmay bo'g'izlangan, yani Bismillah deb zabih qilinmagan hayvonlarni yemanglar. Uni yeyish albatta gunohdir. Shubhasizki, shaytonlar o'z do'stlarini, yani mushriklarni sizlar bilan datalash qilishga vasvasa qiladi. Agar ularga itoat qilsanglar, sizlar cho'qim mushrik bo'lib qolsizlar. Aslida o'lik, yani kafir bo'lib, biz uni, yani uning qalbini iymon bilan tirildirgan. Biz uningga kishilar orasida hidoyat tepishga nur bergan bir odam, zulmatda, yani kufrning qorong'uligida qolgan va uningdan qutulolmagan bir odam bilan o'xshashmi? Kafirlarga
ularning qilmishlari ana shundoq chiroyli ko'rsatildi. Yili mikr ishiltishlari uchun Makkada Qurayshning cho'nglarini bosh gunohkor qilganimizdek, har bir shaharning cho'nglarini bosh gunohkor qildik. Ularning ishlatgan hili mikrlari o'zlariga yanadi. Ya'ni ular shu hili mikrlarning vaboliga qoladi. Ular buni sezmaydi. Ularga Muhammad alayhissalomning rost payg'ambarligini ko'rsatadigan biror mo'jiza kelgan chaqda, ular bizga payg'ambarlarga berilgan mo'jiza berilmaguncha uningga hargiz ishonmaymiz deydi. Allah payg'ambarlik vazifasini qayerga o'rnatishni, ya'ni kimning uning ahli bo'ladiganligini obdan biladi. Bu gunohkorlar o'zlari ishlatgan hili mikrlar tufaylidan Allohning dargohida xo'rliqqa va qattiq azobga duchor bo'ladi. Allah kimni hidoyat qilmoqchi bo'lsa, uning ko'ksini islom uchun ochadi. Ya'ni uning qalbini iymonga kengaytib berdi. Allah kimni ozdirmoqchi bo'lsa, uning ko'ksini shuncha taraytib o'tidiki, iymon etish uningga go'yo osmonga chiqishdanmi qiyin tuyuladi. Iymon etmaganlarni Allah mushundoq azoblaydi. Bu ya'ni islom dini Parvardigoringning to'g'ri yo'lidir. İbret oladigan qavm uchun oyatlarni mushundoq tafsiliy bayon qildik. Parvardigorining dargohida ularga Darussalom, ya'ni jannat bor. Ularning qilgan yaxshi amallari uchun Allah ularga madadkordir. Allah insonlarni, jinlarni hisob uchun to'liq yig'adigan kunni asligin. Bu kunda Allah aytadiki, ey jinlar jamoasi, sizlar nurg'un odamlarni ozdirdinglar. Ularning insonlardan bo'lgan do'stlari, ey Parvardigorimiz, biz bir-birimizdan foydalandik. Biz endi sen belgilagan vaqtga, ya'ni qiyomat kuniga yetdik deydi. Allah do'zax sizlarning joyinglardir. Sizlar Allah'ның xohishiga bog'liq holda u yerda mangu qolasizlar deydi. Shubhisizki sening Parvardigoring hikmat bilan ish qilguchidir. Hammani bilguchidir. Shuningga, ya'ni insonlar bilan jinlarni o'zaro foydalantirganimizga o'xshash qilmishlari tufaylidan zolimlarning ba'zisiga musallat qilamiz. Ey jinlar va insonlar jamoasi, sizlarga o'z ichinglardan mening oyatlarimni bayon qilib berdigan, bu kuninglardagi uchrashishdan sizlarni ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmadimi? Ular gunohlarimizni e'tirof qildik deydi. Ularni dunyo tirikchiligi oldigan. Ular o'zlarining haqiqatan kafir bo'lganliklarini e'tirof qildi. Bu shuning uchunki Parvardigoring shaharlarning aholisini ularga payg'ambarlar avatib ogohlantirmasdan, g'aflatdagi vaqtlarda zulm qilganliklari tufaylidan halok qilgani yo'q. Oxiratda har odamning qilgan amaliga yarasha darajasi bo'ladi. Parvardigoring ularning qilgan ishlaridan g'ofil emas. Parvardigoring xaloyiqdan va ularning ibodatlaridan behojatdir. Rahmat egisidir. Agar u xolisa, sizlarni halok qilib, sizlarni boshqa bir qavmning avlodidan paydo qilgandek, sizlarning o'rninglarga o'zi xoligan itoatman boshqa bir qavmni qo'ydi. Sizlarga va'da qilingan qiyomat, o'lgandan keyin tirilish qatorliq ishlar cho'qim maydonga keladi. Sizlar qechib qutulolmaysizlar. Ey Muhammad, ularga aytqinki, ey qavmim, sizlar kuchinglarning yetishicha
ishlanglar, ya'ni kufringlarda ching turinglar. Menmu cho'qim kuchimning yetishicha ishlayman, ya'ni menmu o'z da'vatimda ching turman. Oxiratda kimning oqibati yaxshi bo'ladiganligini uzunga qolmay bilasizlar. Zolimlar albatta maqsadiga erishamaydi. Mushriklar Allah yaratgan ekinlardan va chahar paylardan, ya'ni to'ga, kala, qo'ylardan Allah uchun bir hassa, butlari uchun bir hassa ayirib qo'yib, o'z gumonlaricha hech qanday dalilsizlar bu Allah uchundir, bu ma'budlarimiz uchundir dedi. Butlarning nesivisidan Allah'nınkiga qo'shishqi bo'lmaydi. Allah'ning nesivisidan butlarninkiga qo'shishqi bo'ladi. Mushriklar Allah'qa atıgan hassidan butlarga atıgan hassiga birər narsa qo'shilib qalsa, uni butlarning hassi ichida qoldiratdi va Allah boy, buningga muhtoj emas deydi. Butlarga atıgan hassidan Allah'qa atıgan hassiga birər narsa qo'shilib qalsa, uni butlarning hassiga qaytirib etadi. Ularning qarori nima degan qabih? Mushriklarning sheriklari, ya'ni shaytonlar mushriklarni halok qilish va ularning dinini qalaymaqonlashtirish uchun ularning nurg'unlarga bolalarini o'ltirishni, shuningdek, ya'ni Allohga va butlarga hassi ayirib qo'yishdek taqsimotni shaytonlarga va mushriklarga chiroyli ko'rsatgandek chiroyli ko'rsatdi. Agar Allah xohlagan bo'lsa edi, ular bu qabih ishni qilmaydi. Ularni Allohga chaplagan yolg'onlari bilan birga tark etdi. Ular o'zlarining gumonicha bu hayvonlar, ekinlar ma'budlarimizga xos bo'lib, boshqalarga haromdir. Ularni faqat biz xohlagan odamlarla yeydi. Bu hayvonlarni minish haromdir. Bu hayvonlarni bo'g'izlaganda Allohning ismini aytishga bo'lmaydi dedi. Ular Allohga yolg'on chapladi. Allah ularni yolg'on chaplaganliklari uchun jazolaydi. Ular bu hayvonlarning qo'rsaqlaridagi bolalari bizning er kishilarimizga xosdir. Bizning xotin kishilarimizga haromdir dedi. Agar tug'ilgan hayvon o'lik bo'lsa, bu er kishilar bilan xotin kishilar orasida o'rtaqdir. Ya'ni uni hammaylan tang yeydi deb halol haromni tayinlashdi. Allohga yolg'on chaplaganliklari uchun Allah ularni jazolaydi. Shubhisizki Allah hikmat bilan ish qilguchidir, hammani bilguchidir. Hamoqatlik va nodonliklardan bolalarini o'ltirgan va Allah nomidan yolg'on aytib, Allah rizq qilib bergan narsalarni harom bilgan kishilar haqiqatan ziyon tortdi. Ular haqiqatan to'g'ri yo'ldan adashdi. Hidoyat topmadi. Allah bidishlik va bidishsiz bog'larni barpo qildi. Mevelari, donlari, rangi, ta'mi, hajmi va purqi bir-biriga o'xshamaydigan xurma daraxtlarini, ziroatlarni, rangi va shakli bir-biriga o'xshaydigan, ta'mi o'xshamaydigan zaytun va anarni yaratdi. Mevasi pishqanda ulardan yanglar. Mevasining hosulini jiqqan kunda, ya'ni jiqqan vaqtda uning o'shirisini ado qilinglar. Isrof qilmanglar. Allah haqiqatan isrof qilguvchilarni yoqtirmaydi. Allah chahar paylarni, ya'ni to'ga, kala, qo'ylarni, yuk ko'tirdiganlarni, bo'g'izlandiganlarni yaratdi. Allah sizlarga
rizq qilib bergan narsalardan yanglar. Shaytonning orqasiga kirmanglar. Shayton sizlarga haqiqatan ochiq dushmandir. Allah sizlarga yeyish halol qilingan 8 xil chahorpayni yaratdi. Qo'ydan 2, qo'shqar va sog'liq. O'shkidan 2, tika va urg'achi. Ey Muhammad, mushriklarga aytqinki, Allah qo'y bilan o'chkidan 2 erkakni harom qildimi? Yoki 2 tishinimi va yoki 2 tishining qo'rsqidagi qo'zi bilan o'g'loqnimi? Agar sizlar Allah bularni bizga harom qildi degan so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, qani menga bilib aytib beringlar. Allah sizlarga to'gidan 2ni, ya'ni erkak bilan tishini, kalidan 2ni, ya'ni erkak bilan tishini yaratdi. Mushriklarga aytqinki, Allah 2 erkakni harom qildimi? Yoki 2 tishinimi? Va yoki 2 tishining qo'rsqidagi bo'tloq bilan mozaynimi? Yoki Allah buni sizlarga tavsiya qilgan chaqda sizlar hozirmidinglar? Kishilarni ozdirish uchun bilmay turib Allah nomidan yolg'on aytgan odamdinmi zolim kishi bormi? Shubhasizki Allah zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Ey Muhammad, Makka kuffarlarga aytqinki, sana vahiy qilingan ahkamlar ichida o'zi o'lib qolgan narsa yoki eqib chiqqan qon va yoki cho'shqa go'shi, cho'shqa nijis yemekliklarga odatlanganligi uchun cho'shqa go'shi paskinidir va Allah'tan g'ayrining ismi aytilib bo'g'izlangan gunoh moldan g'ayrini har qanday odam uchun harom ko'rmayman. Kimiki ulardan yuqorqi harom qilingan narsalardan noiloj va ixtiyorsiz holda hayotini saqlab qolgudek yesa, hech gunoh bo'lmaydi. Chunki Parvardigoring mag'firat qilg'uchidir, bandalarga mehribondir. Yahudilarga tom tuyoqliq, ya'ni to'gi qushqa o'xshash, och tuyoqliq bo'lmay, tom tuyoqliq bo'lgan hayvonlarning hammasini harom qildik. Ularga kala, qo'ylarning dumbisidagi yoki uchaylirdagi yoki so'ngiga chaplishiqliq yog'lardan boshqa yog'larni harom qildik. Bu ularning payg'ambarlarni o'ltirish, jazoni qilish, kishilarning mol-mulkini nahaq yevilish qatorliq zulmlari tufaylidan ularga bergan jazoyimdir. Biz albatta bergan xabarlarimizda rostchilmiz. Ey Muhammad, agar ular, ya'ni Yahudilar seni inkor qilsa, sen Parvardigoringlar qilmishinglar uchun sizlarni oldirab jazolamganlikdan keng rahmat egisidir. Allah'ның rahmetiga mag'rur bo'lmanglarki, Allah'ның azobi gunohkor qavmdan qaytarilmaydi degin. Mushriklar, agar Allah xolis edi, biz va ota-bobolarimiz sherik keltirmaydik va hech narsani harom qilmaydik deydi. Ulardan burunqi kishilar toki bizning azobimiz nozil bo'lib, azobimizni tetg'anga qadar o'zlarining payg'ambarlarini mushundoq, ya'ni mushriklar seni inkor qilgandek inkor qilgan edi. Ularga aytqinki, so'zinglarning rostchilligiga pokitinglar bo'lsa, bizga chiqirib ko'rsatinglar. Sizlar faqat gumongala asoslansizlar. Allohga faqat yolg'onni choplaysizlar. Ey Muhammad, aytqinki, sizlarning pokitinglar bo'lmasa, Allohning aniq pokiti bor. Agar u xolisa, hammanglarni albatta hidoyat qiladi. Ey Muhammad, ularga Allah buni harom qildi deb guvohlik berdigan guvohchinglarni chaqirib kelinglar degin. Agar ular
hozir bo'lib yolg'ondan guvohlik bersa, ularga qo'shilib guvohlik bermagin. Chunki u butunlay yolg'ondir. Bizning oyatlarimizni inkor qilgan va oxiratga ishonmaydiganlarning nafsi xohishlariga ergashmagin. Ular Parvardigoringga sherik keltirdi. Aytqinki, sizlar kelib anglanglar. Allah haram qilgan narsalarni sizlarga o'qib beray. Sizlar Allohga hech narsani sherik keltirmanglar. Ota-onanglarga yaxshilik qilinglar. Namratlikdan qo'rqib, balanglarni o'ltirmanglar. Biz ularga va sizlarga rizq beramiz. Oshkora va yo'shirin yomon ishlarga yaqin kelmanglar. Allohning amriga xiloflik qilib, nahaq odam o'ltirmanglar. Haqliq ravishda o'ltirish buningdan mustasno. Sizlarning tushunishinglar uchun Allah sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Yetimning melini toki u balog'atga yetganga qadar uningga eng foydali usulda tasarruf qilinglar. O'lchamni va tarozini to'g'ri qilinglar. Hech qanday odamni kuchi yetmaydigan ishga taklif qilmaymiz. Söz qilgan, hukm chiqargan yoki guvohlik bergan chig'inglarda adil bo'linglar. Hukm chiqarilgan yoki guvohlik berilgan odam tuqquninglar bo'lgan taqdirdimi Allohga berilgan ahdiga vafo qilinglar. Ibrat elishinglar uchun Allah sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda meninglar. Noto'g'ri yo'llarda mangmanglar. Ular sizlarni Allohning yo'lidan ayirib etadi. Allohning amrini tutib do'zaxdan saqlanishinglar uchun Allah sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Ondan ular, ya'ni İsrail avlodi o'z Parvardigoriga muloqot bo'ladiganligiga ishonsin deb, yaxshilik qilgan odamga beradigan ne'matimizni mukammallashtirish, İsrail avlodining diniy ishlarida ehtiyojli bo'lgan har bir narsani tafsili bayon qilish, İsrail avlodini hidoyat qilish va ularga rahmat qilish yuzidan Musoga kitob, ya'ni Tavrat ato qildik. Bu biz nozil qilgan Qur'on muborak kitobdir. Allohning rahmatini umid qilguvchilardan bo'lish uchun uningga ergishinglar. Uningga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Mening Qur'on nozil qilishim sizlarning faqat bizdan ilgiriki ikki toifaga, ya'ni Yahudilar va Nasaralarga kitob nozil qilingan. Ularning o'qigan kitoblardan bizning zodili xabarimiz yo'q demaslikinglar uchundir. Yoki sizlarning agar bizga kitob nozil qilingan bo'lsa, biz albatta ulardan ortiq hidoyat topgan bo'lardik demaslikinglar uchundir. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan haqiqatan pokit, hidoyat va rahmat nozil bo'ldi. Allah'ның oyatlarini inkar qilgan va ulardan yüz o'rgan kishidanmi zolim odam bormi? Bizning oyatlarimizdan yüz o'rganlarni ularning yüz o'rganliklari uchun qattiq azob bilan jazolaymiz. Ular faqat o'lim farishtalarining yoki Parvardigoringning yoki Parvardigoringning quyoshning mag'ribdan chiqishidan iborat ba'zi alomatlarning kelishini kutadi. Parvardigoringning ba'zi alomatlari kelgan kunda ilgari iymon etmaganlarning yoki iymon etib yaxshi ish qilmaganlarning aytgan iymoni foydasiz bo'ladi. Sizlar o'zingizlarga keladigan ishlarni kutinglar. Bizmi albatta kutimiz degin. Dinda bo'lgunchilik qilib turli firqalarga ayrılganlardan sen oda judasan. Ularning ishi faqat Allohga xosdir, ya'ni Allohning boshqarishidir. Keyin, ya'ni oxiratda Alloh ularning qilmishlarini o'ziga aytib berdi. Biror yaxshilik qilgan odam
10 hassa ortiq savobga ega bo'ladi. Birər yamanlıq qılğan adamga faqat uning yamanligiga barobarla jazo beriladi. Ularga zulm qilinmaydi. Ey Muhammad, bu mushriklarga aytqinki, Parvardigorim, meni to'g'ri yo'lga, ya'ni to'g'ri dinga, botil dinlardan to'g'ri dinga buralgan İbrahimning diniga boshladi. İbrahim mushriklardan emas edi. Ey Muhammad, aytqinki, mening namozim, qurbonliqim, hayotim va mamatim, dunyoda qilgan yaxshiliklarim va toat ibodatlarim olamlarning Parvardigori Allah uchundir. Allahning sheriki yo'qdir. Men mushuningga, ya'ni yolg'iz Allahqa xolis ibodat qilishga buyurildim. Men musulmonlarning avvaliman. Ey Muhammad, aytqinki, Allah hamma narsaning Parvardigori tursa, uningdan boshqa Parvardigor talab qilamdiman. Har odam o'zi qilgan gunohga o'zi javobgar. Bir gunohkor odam boshqa odamning gunohiga javobgar emas. Ya'ni bir odamning gunohi bilan boshqa bir odam jazoga tortilmaydi. Keyin Parvardigoringlarning dargohiga qaytsizlar. Sizlar datalash qilishgan haq bilan nahaqni u sizlarga aytib berdi. Allah sizlarni o'tganki ummatlarning o'rin bosarlari qildi. Allah sizlarni bergan ne'matiga shukr qilsin deb, ba'zinglarni ba'zinglardan bir qancha daraja yuqori qildi. Parvardigoring osiylik qilguvchilardan albatta tez hisob olg'uchidir. Itoat qilguvchilarni albatta mag'firat qilg'uchidir. Ularga nihoyatda mehribondir. Avlod ovozliq asarlari. Sura A'rof 206 oyat. Makkada nozil bo'lgan. Nihoyatda shafqatlik va mehribon Allah'ның ismi bilan boshlayman. Alif, Lam, Mim, Sod. Ey Muhammad, kafirlarni ogohlantirishing uchun, müminlarga vaz nasihat qilishing uchun bu kitob, ya'ni Qur'on sana nozil qilindi. Uningdan, ya'ni uni tabliğ qilishda qavmingning uni inkor qilishidan ansirab, yuraking siqilmasin. Ey insonlar, sizlar Parvardigoringlar tarafidan sizlarga nozil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga ergishinglar. Allohni qo'yib, jinlardan va insonlardan bo'lgan sizlarni ozdirdigan do'stlarga ergashmanglar. Sizlar vaz nasihatni oz qabul qilasizlar. Biz nurg'un shahar aholisini halok qildik. Bizning azobimiz ularga ketisi yoki tushdiki uxlayotgan chog'larida keldi. Bizning azobimiz kelgan chog'da ularning chekkan faryodi, biz haqiqatan zolim edik, deyishtirli iborat bo'ldi. Biz albatta payg'ambar avatilgan ummatlardan payg'ambarlar tabliğ qildimi? Sizlar qandoq javob berdinglar deb so'raymiz. Payg'ambarlardanmi albatta Allah topshirgan vazifani ado qildinglarmi deb so'raymiz. Qiyomat kuni ularning ahvolini ularga haqiqiy bilish asosida aytib beramiz. Biz ulardan ayrılmagan edik. Ya'ni ularning hamma ahvolidan xabardordurmiz. Bu kunda bandalarning yaxshi, yomon amallarining o'lchinadiganligi haqdir. Yaxshi amallari eg'ir chiqqanlar nijot topquchilardir. Yaxshi amallari yenik chiqqanlar bizning oyatlarimizni inkor qilganliklari tufaylidan o'zlariga ziyon solg'uchilardir. Shubhisizki
sizlarni ziminda yerlashtirdik. Ziminda sizlarga turmush lozimatliklarini paydo qildik. Sizlarga Parvardigoringlarning mushundoq ne'matlari bor turuqliq, uningga nihoyatda oz shukr qilasizlar. Shubhasizki biz sizlarni yaratdik. Ondan sizlarni shaklga kirgizdik. Ondan farishtalarga sizlar odamga hurmat bildirish yuzidan sajda qilinglar dedik. İblisdan boshqasi sajda qildi. U sajda qilguvchilardan bo'lmadi. Allah İblisga seni sajda qilishga buyurgan chig'imda nimishqa sajda qilmading dedi. İblis, men uningdan ortiq, meni o'tdin, uni laydan yaratding dedi. Allah İblisga aytdi: sen bu yerdan, ya'ni jannatdan tushib ket. Bu yerdan o'zingni cho'ng tutishingga bo'lmaydi. Yo'qol. Sen haqiqatan pastkashlardansan. İblis, "Manga kishilar qayta tirildiriladigan kungacha, ya'ni qiyomat kunigacha muhlat bergin" dedi. Allah, "Sana muhlat beriladi" dedi. İblis aytdi: "Sening meni ozdirganligingdan ular, ya'ni Odam alayhissalom va uning avlodiga vasvasa qilish uchun cho'qim sening to'g'ri yo'ling ustida o'ltirman. Ondan ularga cho'qim oldidan, orqasidan, o'ngdan, so'ldan hujum qilaman. Ularning ko'pchiligining nimmatinga shukr qilguvchilar emasligini ko'rsan." Allah aytdi: "Jannatdan ayblangan va rahmatimdan mahrum qilingan holda chiq. Ularning ichidan sana ergashganlarni qo'shib, hammanglar bilan cho'qim jahannamni to'ldirman." Ey odam, sen ayoling bilan ikkinglar birga jannatda turinglar. Jannatning mevalaridan xohlaganinglarcha yenglar. Bu daraxtga yaqinlashmanglar. Uningga yaqinlashsanglar zolimlardan bo'lib qolasizlar. Lekin shayton ularning yepiqliq avratlarini echib etish uchun ularga vasvasa qildi. Shayton aytdi: "Parvardigoringlarning sizlarga bu daraxtning mevasini yeyishni mani qilganligi faqat sizlarning farishta bo'lib ketmasliginglar yoki jannatda mangu turib qolmasliginglar uchundir. Shuningdek, ularga men cho'qim sizlarga sodiqman deb qasam ichib berdi. Aldamchilik usullari orqali ularni yuqori martabadan tuvan martabaga tushirdi. Daraxtning mevasini yegandan keyinla ularning avratlari echilib qoldi. Ular jannatdagi daraxtlarning yaproqlari bilan avratlarini yepishga kirishdi. Ularning Parvardigori ularga qayib: "Men sizlarga bu daraxtni, ya'ni mevasini yeyishni mani qilmaganmidim? Shubhasizki shayton sizlarga haqiqatan oshkora dushmandir. Demaganmidim?" deb nido qildi. Ular: "Parvardigorimiz, biz o'zimizga o'zimiz zulm qildik. Agar sen bizga mag'firat qilmasang, bizga rahim qilmasang, biz cho'qim ziyon tortquchilardan bo'lamiz" dedi. Allah aytdi: "Sizlar bir-biringlarga, ya'ni shayton insonga, inson shaytonga dushman bo'lgan holda tushinglar. Ajilinglar bitganga qadar yer yuzida tursizlar va uningdan foydalansizlar." Allah aytdi: "Yer yuzida yashaysizlar, yer yuzida o'lisizlar. Qiyomat kuni yana yer ostidan chiqarilasizlar. Ey odam bolalari, sizlarga biz haqiqatan avratinglarni yopadigan libosni va
zinnatlanadigan libosni tushirdik. Taqvodorlik libosi eng yaxshidir. Ani shular, ya'ni inson bolalarga satri avrat uchun libos yaratmoq, ularning ibrat elishi uchun Allohning bandalariga bo'lgan fazli marhamatini ko'rsatadigan alomatlardandir. Ey odam bolalari, shayton sizlarning ota-onanglarni ozdirib jannatdan chiqarayotgandek, sizlarni mu ozdirmusun. Shayton ularning avratlarini o'zlariga ko'rsatish uchun kiyimlarini solg'izayotgan edi. Ya'ni ularning yalang'och bo'lib qolishiga shayton sababchi bo'lgan edi. Shayton va uning qo'l ostidagilari sizlarni ko'ralaydi. Sizlar ularni ko'rolmaysizlar. Shubhisizki biz shaytonlarni iymon etmaydiganlarning do'sti qildik. Ular, ya'ni mushriklar birər yaman ishni qilgan chaqlarida ota boğlarimizning mushunda qilganligini ko'rgan edik. Allah bizni mu shunda qilishga buyurgan deydi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Allah bandalarni haqiqatan yaman ishga buyurmaydi. O'zlaringlar bilmaydigan narsalarni Allah nomidan yolg'on aytamsizlar. Ey Muhammad, aytqinki, Parvardigorim meni adil bo'lishga buyurdi. Har bir sajda qilganda butunlay Allohga yuzlaninglar. Allohga ixlos bilan ibodat qilinglar. Sizlar Allah dastlabda paydo qilgan holatinglarda asliga qaytsizlar. Allah sizlardan bir guruhni hidoyat qildi. Yana bir guruhga gumrohlik tegishlik bo'ldi. Shubhisizki ular Allohni qo'yib, shaytonlarni do'st tutgan turqliq, o'zlarini to'g'ri yo'lda deb gumon qiladi. Ey odam bolalari, har namoz vaqtida yoki tavob vaqtida avratinglarni satr qilib turadigan kiyiminglarni kiyinglar. Yanglar ichinglar, isrof qilmanglar. Allah isrof qilguvchilarni haqiqatan yoqtirmaydi. Aytqinki, Allah bandalari uchun yaratgan liboslarni, shirin, pok rizqlarni kim harom qildi? Aytqinki, ular bu dunyoda mu'minlar uchun yaratilgan, garchi ularga kuffarlar sherik bo'lsa-mu, oxiratda bo'lsa mu'minlarga xosdir. Allah'ның bir ve şeriki yok ekanligini biladigan qavm uchun oyatlarni mushundaq tafsili bayon qilamiz. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Parvardigorim oshkora va yoshirun yomon ishlarning hammasini, gunohlarni, kishilarga nohaq cheqilishni, Allohning sheriki bo'lishga Allah hech qanday dalil tushirmagan narsalarni, Allohga sherik keltirishni, o'zinglar bilmaydigan narsalarni Allah nomidan qalaymaqan so'zlashni harom qildi. Payg'ambarlarini inkor qilgan har bir ummatning halok bo'ladigan muayyan vaqti bo'ladi. Halok bo'ladigan vaqti yetganda ular birdammu ilgiri keyin bo'lmaydi. Ya'ni darhol halok bo'ladi. Ey odam bolalari, ishinglardan mening oyatlarimni sizlarga bayon qilib beradigan payg'ambarlarim kelganda taqvodorlik qilgan va amalini tuzatganlarga kelgusidan g'am qilish, ketganga qayg'urish yo'qdir. Bizning oyatlarimizni inkor qilganlar, uningga iymon etishga gadankashlik qilganlar dozoq ahlidir. Ular hamisha dozoqda qolgusidir. Allohga yolg'on chaplagan yoki uning oyatlarini inkor qilganlardanmi zolim kishi bormi? Ular Lavhul Mahfuzda yozilgan rizqdan va
ajaldan o'z nesivisini ko'rdi. Hatto bizning farishtalarimiz ularning jonlarini elish uchun kelgandimu ularga Allohni qo'yib ibodat qilgan ma'budlaringlar qayerda deydi. Ular bizdan g'oyib bo'lib ketdi deydi. Ular kafir bo'lganliklariga o'zlarining ziyniga guvohlik berdi. Ya'ni kafir bo'lganliklariga iqror qiladi. Allah oyatlarini inkor qilganlarga aytadi. Sizlardan ilgari o'tgan jinlardan va insonlardan bo'lgan kafir ummatlar bilan birlikda dozoqqa kiringlar. Har qachon bir ummat dozoqqa kirdikan, u o'zidan ilgiriki ummatga uningga agishib gumroh bo'lganligi uchun la'nat o'qiydi. Ularning hammasi dozoqqa kirib bo'lib, jamlashganda ularning ichidagi keyin kirganlar, ya'ni agashkuchilar ilgiri kirganlarga, ya'ni boshliqlarga qaratib, "Ey Parvardigorimiz, bular bizni ozdirgan. Ularga 2 hassa dozoq azobi bergin" deydi. Allah hammaga 2 hassa azob beriladi. Lekin sizlar azobning dahshatini bilmaysizlar deydi. Ularning orasidagi ilgirikilar keyinkilarga: "Sizlarning bizdan hech qanday ortiqchiliginglar yo'q. Ya'ni gumrohlikda va azobga tegishlik bo'lishda bir-birimizga o'xshashmiz. Qilmishinglar tufaylidan azobni tetinglar" deydi. Shubhasizki bizning oyatlarimizni inkor qilgan va ularga iymon etishga gadankashlik qilganlarga osmonning darvozasi ochilmaydi. Ya'ni ularning yaxshi amali va duosi qabul bo'lmaydi. Toki to'ga yingnining to'shkidan o'tkicha ular jannatga kirmaydi. Ya'ni ular hargizmu jannatga kirmaydi. Gunohkorlarga mushundoq jazo beramiz. Dozoqda ularning ostiga soladigan ko'rpsimi o'tdan, ustiga yepinadigan yotqinimi o'tdan bo'ladi. Zolimlarga mushundoq jazo beramiz. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar kishini faqat kuchi yetadigan ish qilib taklif qilamiz. Ana shular ahli jannatdir. Ular jannatda hamish qoladi. Ularning ko'ngillardagi o'chmanliklarini elib tashladik. Ya'ni jannatga kirganlar orasida o'zaro og'riq adovat bo'lmaydi. Ularning saroylari ostidan jannatning o'stanglari eqib turadi. Ular jimi hamdu sana bizni bu ne'matlarni hosil qilishga yetakligan Allohga bo'lsunki, Allah bizni yetaklamagan bo'lsa, to'g'ri yo'l topmagan bo'lardik. Parvardigorimizning payg'ambarlari bizga haqni elib keldi deydi. Ularga qilgan amallaringlar uchun sizlarga berilgan jannat mana mushu deb nido qilinadi. Ya'ni farishtalar shundoq deb nido qiladi. Ahli jannat, ahli dozoqqa. Biz Parvardigorimiz bizga va'da qilgan narsani haq topdik. Sizlarmi Parvardigoringlar va'da qilgan narsani haq topdinglarmi deb to'laydi. Ular ha deydi. Shuning bilan bir jakarchi ularning orasida mundoq deb jakarlaydi: Zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin. Zolimlar kishilarni Allohning dog'dam yo'lidan to'sidi. Uning agri bo'lishini tilaydi. Hamda ular oxiratga ishonmaydi. Ularning orasida bir to'sma bo'ladi. To'smaning ustida A'rafda ahli jannat va ahli dozoqni ularning simosidan toniydigan odamlar, ya'ni ahli A'raf bo'ladi. Ular ahli jannatga:
sizlarga omonlik tilaymiz deb to'laydi. Ular jannatga kirmagan, ammo kirish umidida turganlardir. Ularning ko'zlari ahli do'zax tarafga burilganda, "Ey Parvardigorimiz, bizni zolim qavm bilan birlik qilmag'in" deydi. A'rofdagilar, ya'ni yaxshiliklari bilan yomonliklari teng bo'lib qolgan, jannatdimi emas, do'zaxdimi emas kishilar simosidan toniydigan do'zaxiy odamlarga to'plagan pul mollaringlar va takabburliqinglar sizlarga nimaga asqatdi deb to'laydi. A'rofdagilar do'zaxiylarga mo'minlarning peqirlarini ko'rsatib turib, sizlar Allohning rahmatiga erishamaydi deb qasam qilgan kishilar mushularmi? Mana bularga jannatga kiringlar. Sizlarga kelgusidan g'am qilish, ketganga qayg'urish yo'qdir deyildi deydi. Ahli do'zax ahli jannatga sudin yoki Alloh sizlarga bergan ichadigan narsalardan bizga bir oz qo'yib bersanglar deb to'laydi. Ahli jannat ularga javoban, Alloh ularni kafirlarga harom qilgan deydi. Kafirlar dinlarini masxira va o'yinchoq qilib oldi. Ularni dunyo tirikchiligi oldi. Ularning bugungi kunga muloqot bo'lishini, unutganliklari va bizning oyatlarimizni inkor qilganliklariga o'xshash. Biz bugun ularni unutuymiz, ya'ni ularni do'zaxda qoldiramiz. Ularga kitob, ya'ni Qur'on berdik. Uni, ya'ni Qur'onning ma'nilarini bilish asosida bayon qildik. Uni iymon etgan qavmga hidoyat va rahmat qildik. Ular, ya'ni kuffarlar faqat o'zlariga va'da qilingan azobning natijasini kutadi. Uning natijasi kelgan kuni, ya'ni qiyomat kuni, ilgari kitobga amal qilmaganlar Parvardigorimizning elchilari haqiqatni elib kelgan edi. Biz ularga iymon etmadik. Bugun bizga shafaat qiladigan shafaatchilar bormidi yoki gunoh qilishdan qo'l uzib, yaxshi amallarni qilish uchun dunyoga qaytarilishimizga bo'lamdigandu deydi. Ular o'zlariga ziyon soldi. Ularning Allohning sheriklari deb iftiro qilgan ma'budlari ularning ko'zidan g'oyib bo'ldi. Shubhisizki, Parvardigoringlar Alloh osmonlarni va zaminni 6 kunda, ya'ni 6 davrda yaratdi. Ondan o'zining ulug'ligiga loyiq ravishda arish ustida qaror oldi. Alloh kecha bilan kechining qorong'uligi bilan kunduzni yapadi. Kechi bilan kunduz bir-birini qo'g'lashadi. Ya'ni davomli o'rin olmish turdi. Alloh quyosh, oy va yulduzlarni Allohning amriga bo'ysundirilguchi qilib yaratdi. Yaratish va amr qilish, ya'ni koinotni tasarruf qilish rostilla Allohning ilkididir. Olamlarning Parvardigori Allohning darajasi kattadir. Parvardigoringlarga tövənçilik bilan yo'shirin duo qilinglar. Duo qilganda kelmas so'zlab, to'lab haddidan oshirib etganlarni Alloh yoqtirmaydi. Alloh payg'ambarlarni avatib, yer yuzini tuzigandan keyin yer yuzida buzuqchilik qilmanglar. Allohning azobidan qo'rqqan va rahmatini umid qilgan holda duo qilinglar. Shubhisizki, Allohning rahmati yaxshilik qilguvchilarga yaqindir. Allohning rahmati, ya'ni yomg'ir maydonga kelish oldida Alloh bishoratchi qilib shamollarni avatidi. Shamollar eg'ir bulutlarni ko'tirgan chog'da ularni o'lik, ya'ni qog'jirab ketgan giyohsiz joylarga surimiz.
uningdan yomg'ir yog'dirib turlik mevalarni chiqaramiz. İbret erişinglar uchun zimindan mevalarni chiqargandek qiyomatda o'liklarni qabrlaridan chiqaramiz. Munbat yerning giyohi Allohning izni bilan to'liq unut. Bu vaz nasihatga quloq selib, uningdan foydalanadigan mu'minning misolidir. Nachar yerning giyohi oz o'sidi. Bu vaz nasihatdan foydalanmaydigan kafirning misolidir. Shukr qiladigan qavm uchun oyatlarimizni mushundaq shakllarda bayon qilamiz. Shak shubhisizki Nuhni o'z qavmiga payg'ambar qilib avatdiq. U: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa ma'bud barhaq yo'qdir. Men haqiqatan sizlarning buyuk kunning, ya'ni qiyomat kunining azobiga qilishinglardan qo'rqaman" dedi. Qavmining cho'nglari: "Biz seni haqiqatan ro'shan gumrohlikda ko'ramiz" dedi. Nuh aytdi: "Ey qavmim, men qilchimu gumroh emasman. Lekin men olamlarning Parvardigori tarafidan avatilgan payg'ambarman. Sizlarga Parvardigorimning elchiligini yetkazaman. Sizlarga nasihat qilaman. Men Allohning vahiy qilishi bilan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman. Sizlarni ogohlantirish uchun kufrdan saqlanishinglar va Allohning rahmatiga erishishinglar uchun sizlarga oranglardagi bir kishi orqali Parvardigoringlarning vahiysi kelishdan ajablanmamsizlar?" Ular Nuhni inkor qildi. Nuhni uning bilan kemida billa bo'lganlarni qutqizdik. Oyatlarimizni inkor qilganlarni butunlay suvga g'arq qildik. Shubhisizki ular haqni ko'rishdan dillari ko'r qavm edi. Od qavmiga ularning qerindishi Hudni avatdiq. Hud: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa ma'bud barhaq yo'qdir. Uning azobidan qo'rqmamsizlar" dedi. Uning qavmining iymon etmagan cho'nglari: "Biz seni haqiqatan ahmaq hisoblaymiz. Biz seni albatta payg'ambarlik da'voyingda yolg'onchilardan deb gumon qilamiz" dedi. Hud aytdi: "Ey qavmim, men ahmaq emasman. Lekin men olamlarning Parvardigori tarafidan avatilgan payg'ambarman. Sizlarga Parvardigorimning elchiligini yetkazaman. Men sizlarga ishonchlik nasihatchiman. Parvardigoringlarning vahiysi sizlarni ogohlantirish uchun o'z ichinglardagi bir kishi orqali kelganligidan ajablanmamsizlar? O'z vaqtida Nuhning qavmi halok bo'lgandan keyin Allohning sizlarni ularning o'rinbosarlari qilganligini, vujudinglarni qomatlik, bastlik qilganligini yod etinglar. Sizlar baxtga erishishinglar uchun Allohning ne'matlarini yod etinglar. Ular: "Ey Hud, ota-bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan ma'budlarni tashlab, yolg'iz bir Allohga ibodat qilishimizga da'vat qilg'ili keldingmi? Agar rost so'zligichilardan bo'lsang, bizga va'da qilgan azobni keltirgin" dedi. Hud: "Sizlarga cho'qim Parvardigoringlarning azobi va g'azabi nozil bo'ladi. Sizlar o'zinglar va ota-bobonglar ot qo'yib olgan bu haqda ularga ibodat qilishga Alloh hech qanday dalil nozil qilmagan butlarning ismlari ustida men bilan munozirlashamsizlar? Allohning azobini kutinglar. Menmu haqiqatan sizlar bilan birlikda sizlarga nozil bo'ladigan azobni kutaman" dedi.
biz Hudni va uning bilan birga bo'lg'uchilarni, ya'ni mu'minlarni rahmatimiz bilan qutqizdik. Bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni taltukis halok qildik. Ular iymon etmagan edi. Samudqa ularning qarindishi Solihni payg'ambar qilib avatdik. U: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Sizlarga haqiqatan Parvardigoringlar tarafidan mening payg'ambarligimni isbotlaydigan ro'shan mo'jiza keldi. Mana bu Alloh bevosita yaratgan kishi to'gimi sizlarga mening mo'jizamdir. Uni Allohning ziminiga qo'yib etinglar. İxtiyari o'tlisin. Uningga ziyon zahmat yetkazmanglar. Bo'lmasa sizlarni qattiq azob halok qiladi. Yod etinglarki, o'z vaqtida Alloh sizlarni Od qavmidan keyin ularning o'rinbosarlari qildi. Sizlarni Hijr ziminiga o'rinlashtirdi. Uning tuzlanliklariga imoratlar soldinglar. Tog'larni teshib uylar yasadinglar. Allohning ne'matlarini yod etinglar. Ziminda buzg'unchilik qilmanglar dedi. Uning qavmining takabbur cho'nglari bo'zaq qilinganlarga, ya'ni ularning ichidagi mu'minlarga, sizlar Solihni uning Parvardigori tarafidan avatilgan payg'ambar deb bilamsizlar dedi. Ular: "Biz uning payg'ambarligiga albatta ishonamiz" dedi. Heliqi takabburlar: "Sizlar ishonganga biz hargiz ishonmaymiz" dedi. Ular kishi to'gini bo'g'izladi. Parvardigorining amrini tutishdan bosh tortdi va: "Ey Solih, Rasululloh payg'ambarlardan bo'lsang, bizga va'da qilgan azobni keltirib boq" dedi. Ularga qattiq azob yuzlandi-da, ular uylarida o'ltirgan peti ketib qoldi. Ular halok bo'lgandan keyin ularga orqasini qildi va: "Ey qavmim, sizlarga haqiqatan Parvardigorimning elchiligini yetkazdim. Sizlarga nasihat qildim. Lekin sizlar nasihat qilg'uvchilarni yoqtirmadinglar" dedi. Lutni ahli Sadomga payg'ambar qilib avatdik. O'z vaqtida u o'z qavmiga ularni ayiblash yuzidan mundoq degan edi: "Sizlar shundoq qabih ishni qilamsizlar? Mundoq qabih ishni sizlardan ilgari jahon ahlidan hech qanday odam qilmagan edi. Sizlar haqiqatan ayollarni tashlab qo'yib, erlar bilan jinsiy talponlarni qondirsizlar. Sizlar haqiqatan haddidan oshquchi qavmsizlar." Lutning qavmining birdan-bir javobi: "Lutni uning agashkuchilari bilan qo'shib shahringlardan chiqarib etinglar. Chunki ular pok kishilardir" deyishdan iborat bo'ldi. Lutni uning xotinidan boshqa tava kishilar bilan billa uning qavmiga nozil bo'lgan azobdan qutqizdik. Faqat xotinila shaharda qilib halok bo'lg'uchilardan bo'ldi. Ularga bir turlik yomg'ir, ya'ni tosh yog'dirdik. Gunohkorlarning oqibatining qandoq bo'ladiganligiga qarag'in. Madyan xalqiga ularning qarindishi Shuaybni payg'ambar qilib avatdik. U o'z qavmiga aytdi: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Sizlarga Parvardigoringlardan haqiqatan mening rostligimni isbotlaydigan mo'jiza keldi. O'lchamni va tarozini to'g'rilanglar. Kishilarning narsalarini kam bermanglar. Alloh
payg'ambarlarni avatib zaminni tuzgandan keyin zaminda gunohlar qilib buzg'unchilik qilmanglar. Agar mu'min bo'lsanglar, ana shu sizlar uchun yaxshidir. Sizlar Allohga iymon etganlarni qo'rqitgan, Allohning yo'lidan to'sgan va u yo'lning agirligini tiligan holda yo'llarda o'ltirmanglar. Aslida sizlar oz edinglar. Allohning sizlarning soninglarni ko'paytirayotganligini yod etinglar. Buzuqchilik qilg'uvchilarning oqibatining qandoq bo'ladiganligiga qaranglar. Agar sizlardan bir guruh odam mening payg'ambarligimga ishongan, yana bir guruh odam ishonmagan bo'lsa, Alloh bizning oramizda hukm chiqargucha sabr qilib turinglar. Alloh hukm chiqarguchilarning eng yaxshisidir. Avlod ovozliq asarlari.